بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بugün hicri sana bilan 1440 yilning 16 jumada soni tarixidamiz. Alloh subhanahu va taolo bu kungi juma kunimizni o'zi maqbul, xayriyatli, barakotli kunlardan qilsin. Allohning farzi bo'lgan juma ibodatiga bosib kelgan qadamlarimizga ajr mukofotlardan to'la qabul amallarning ajri sifatida Alloh subhanahu va taolo o'zi ato qilsin. Haq subhanahu va taolo inson zotini huda behudaga yaratmagan. Insonning Alloh subhanahu va taolo yaratgan mahluqotlari ichida eng mukarram mahluqot ekanligini Qur'oni Karimda bayon qilgan. Alloh subhanahu va taolo odam farzandlari uchun boshqa borliq, boshqa yaratilgan narsalarni xizmat qilib, musahhar qildirib qo'ygan. Biz ko'zimiz ko'rib turgan va biz ko'zimiz ko'rmagan, ilg'amagan yoki bizning ko'zimiz ko'rishlikka qudrati yetmaydigan ulkan borliqlarning barchasi inson hayoti uchun yaratilgan. Yer yuzidagi borliqlar, quyosh, oy, yulduzlar, shamol, bulut va barcha sharoitlar inson uchun yaratilgan. Lekin inson o'zi behudaga yaratilmagan. Insonning yaratilishligidan ko'zlangan maqsad Robbisini tanish, unga ibodat qilish, uning buyruqlariga amal qilib, qaytargan narsalaridan qaytib, dunyoni obod qilib, dunyoda Allohning roziligini topish uchun yashashlikka yaratilgan. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va ma khalaqutul insa val jinna illa liya'budun. Men deydi Alloh taolo inson zotini faqat va faqat o'zimga ibodat qilishlari uchun yaratdim deydi. Mana shu inson va jin toifalarini Allohgagina ibodat qilish uchun yaratganligining ma'nosi ibodatdan ko'zlangan maqsad ma'rifat ekanligini bildiradi. Ya'ni Allohni tanish uchun yaratilganmiz. Bizni yer yuzidagi yashashdan maqsadimiz ko'zlangan, insoniyligimizdan ko'zlangan maqsad Allohni tanishlik, qullik mansabini qo'lga kiritishlik va yer yuzida qul qilishi kerak bo'lgan ishlarni amalga oshirishlik hisoblanadi. Ibodat ma'nosi tor emas. Ibodat ma'nosi yer yuzida qilinayotgan har qanday amalingiz Allohni rozi qiladigan amal bo'lsa ibodat bo'ladi. Salom berish ibodat, alik olish ibodat, kasal ko'rish ibodat, kambag'aldan holidan xabar olish ibodat. Hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam erkak kishining o'z ayoli bilan bo'ladigan holatlarni ham ibodat dedilar. Sahobalar hayron bo'lishdi. Ya Allohning rasuli, nahotki o'z nafsimizni qondirishligimiz ham ibodat bo'ladimi deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, agar bu ishni haromdan qondirganingda gunoh bo'larmidi dedilar. Ha, gunoh bo'lardi. Demak, haloldan qondirsang, savob ibodat bo'ladi dedilar. Mana islomning tushunchasi, islom dunyo qarashining insonni hayotda aktiv holda, ya'ni hayot maydonida doimiy suratda ibodatga haris bo'lib yashashligiga targ'ib. Islom ummati o'tirib qolgan ummat emas. Islom ummati yotib olgan ummat emas. Islom ummati hayotda har doim harakatda bo'lgan ummatdir. Ba'zilar aytadi, namoz o'qib yotaverganing bilan Alloh berarmidi deydi. O'sha odam bomdodda uxlayotgan bo'ladi. Namoz o'qiyotgan odam bomdodda turib harakatni boshlagan bo'ladi. Islom ummatining
fazilati boshqa millatlar boshqa tushunchalardan ortiq tomoni islom ummati ham ruhiy ham jismoniy harakatni jamlagan ummat hisoblanadi. Qilayotgan ishlarimizda faqat Allohning roziligini talab qilishlik bilan ham ko'p boshqa tushunchalardan ustun turamiz. Qilayotgan yaxshiliklarimizda takalluf yo'q. Takalluf odamlar ko'rsin, palonchi bilib qo'ysin, eshitib qo'ysin degan gaplardan ko'ra ustunroq saviyaga chiqishimiz kerak. Ya'ni Alloh bizni ko'rib turibdi. Mana bu qilayotgan yaxshiligimga ajrini Alloh beradi degan tushunchadagi odam qayerda-yu, falonchi ko'rib qo'ysin, pistonchi gapirib qo'ysin degan minnat, riyo odamlarning ko'ziga qilgan amal qayerda? Allohni rozi qilaman degan odam qilayotgan yaxshiliklaridan minnat xohlamaydi. Qilgan yaxshiligi uchun odamlardan rahmat xohlamaydi. Faqat va faqat Allohning roziligini xohlaydi. Shu ma'noda bugungi juma ma'ruza matni diniy idoramiz tomonidan tasdiqlangan ijtimoiy himoyaga muhtoj insonlarga g'amxo'rlik qilish, ularning ko'nglini olish mavzusida ekan, ijtimoiy himoyaga muhtoj degan mavzuni ma'noni tushunib qo'yishimiz kerak. Ijtimoiy himoya degani o'zi jamiyat tomonidan e'tiborsiz qoldirilgan odamlarga e'tibor qaratish degani. Mahallangizda bir odam, bir oila yoki bir jamiyatga aralasha olmay qolgan, ba'zi bir noto'g'ri harakatlar bilan jamiyatdan chetda qolib ketgan odamlarni jamiyatdan chetga surib qo'yish to'g'ri emas. Mavzu shunga qaratilgan. Biz har doim o'z jamiyatimizda chetda qolib ketishi mumkin bo'lgan odamlarni o'z jamoamizga tortishimiz kerak. Ahli sunna val jamoaning mutlaq kuchli siyosatlaridan biri jamoa sifatida hayot kechirishlikka targ'ib bor. Tafriqa bo'lish, ajrab olish, alohida tushuncha, alohida ko'rinishga kirib olish, alohida ko'chalarda yurish jamiyatning unsurlariga ta'sir qiladi. Quvvatiga ta'sir qiladi. Shuning uchun jismoniy ma'noda ham jamoat bo'lib, mahallada bo'lsin, qishloqda bo'lsin, shaharda bo'lsin, zaruriy ishlarda oldinga faol bo'lib chiqish jamiyatning ko'zlagan kuchli maqsadlaridan biri hisoblanadi. Bizni milliy qadriyatlarimizda masalan hasharga o'xshagan narsalar bo'lardi. Hozir ham bor, kamayib ketyapti lekin. Shu hashar nima edi? Butun boshli jamiyatning ichida hamma chiqib bir odamning uyini qurib berish, tomini yopib berish. Xolis bir kishi kelib ovqat qilib keladi, 10 kishi kelib kuchi bilan, quvvati bilan yordam beradi. Hashar qilishib ijtimoiy mustahkamlik, birdamlik bo'lardi. Mana shu narsa an'ana shariat ko'zlagan maqsadlarning asoslaridandir. Bu jismoniy ma'noda birlik, mehr-muhabbat ma'nosida birlik, milliy qadriyat, yerlik, aqida tushunchadagi birlikka quvvat beradigan narsalardan. Endi insonlarning birliklarini doimiy shaklda ta'minlaydigan narsalarning asosida aqida turadi, tushuncha turadi, ideologiya turadi. Shuning uchun ham islom ulamolarimiz tarixdan 1400 yildan beri bugunga qadar ahli sunna val jamoa aqidasini mazhab ulamolarining fiqhiga ergashishlik vojibligini ta'kidlashdan ko'zlagan maqsadlari ham shu bo'lgan. Ummat ixtilof qilmasin. Ummat o'zaro bir-biri bilan adovatlashmasin. Musulmonlar o'zaro birdamlik bayrog'ini o'rtalarida ushlatsin. Alloh subhanahu va taoloning arqoniga mahkam yopishsin, tafriqa qilishmasin. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an va la tafarraqu. Allohning arqonini mahkam ushlanglar. Tafriqa qilmanglar. Qur'oni Karimning bu uslubi o'ta balog'at, o'ta fasohatni ifoda qiladi. Allohning arqonini mahkam ushlanglar degan gap o'zi bo'linmanglar degan ma'noni beradi. Lekin
bo'linmaslik, tafriqa qilmaslik o'ta jiddiy mavzu bo'lganligi uchun Alloh taolo yana alohida ta'kidlab "Vala tafarraqu" dedi. Firqalanmanglar dedi. Allohning arqoni nima desa, Imom Tabariy tafsirida ikki xil ma'noni aytgan ekanlar. Bittasi Allohning dini atrofida jamlaninglar, ikkinchisi Allohga bergan ahdinglarda jamlaninglar. Biz Allohga bergan va'damiz bor. Ey Robbim, seni yakka deb bilganmiz, faqat sangagina ibodat qilamiz deb va'da berganmiz. Mana shu ahdga vafo qilishimiz kerak. Shunda jamlanishimiz kerak. Fikrlarimiz, dunyo qarash, tushunchalarimiz Allohning bergan ahdiga, Allohga bergan va'damiz atrofiga jamlanishi lozim bo'ladi. Alloh subhanahu va taologa bergan ahdimiz ichida musulmon mu'min birodarlarimizni o'zaro jamoamizda ko'rish bilan amalga oshiramiz. Allohga ahd berganmiz. Mu'min insonlarni jamiyatdan tashqariga chiqarmaslik ham Allohga bergan ahdlarimizdan. Qur'oni Karim bunga bizga ishora qilib aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum. وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Albatta mu'minlar birodardirlar. Ikhva, uquvvat, aka-ukalik tushunchasini beradi. Aka-ukalik tug'ishgan aka-ukalikdan tashqari yo'ri do'st birodar tutunishlik. Mu'min sifati bor odam sizni biz uchun birodar. İnsanlarning o'zaro birdamligi uchun eng quvvatli asos mu'minlik. Mu'min birodaringiz bilan birdam bo'lishlikda o'rtamizda mezon bor, Qur'on bor, sunnat bor, salaf ulamolarining tushunchasi, mazhab ulamolarining bizga berib ketgan, o'rgatib ketgan maslagi bor, mana shunda birlashishimiz kerak. Fa aslihu bayna akhawaykum. Birodaringlarni isloq qilib qo'yinglar. Urushganlar, o'zaro bir-biri bilan kelisha olmay qolganlar, tushunchasida, fikrida nimanidir talashib kelisha olmaganlarni nima qilishimiz kerak? O'zaro yarashtirib qo'yishimiz kerak. Jamiyatda, mahallada kimdir xato yo'lga kirib qolib, jamiyatdan ajrab qolgan bo'lsa, buni jamiyatga tortishimiz kerak. U nima bilan bo'ladi? Moddiy ehtiyoji bo'lsa, uni qondirishimiz kerak. Fikriy ma'noda tushunchalari biroz o'zgargan bo'lsa, unga haqiqatni o'rgatishimiz kerak. Jamiyatga uni qo'shishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo bunga ishora qilib, musulmonlar mu'minlar birodarlardir, ularning o'rtalarini isloq qilinglar deydi. Demak, kelishmovchilik bo'lishi mumkin, bularni o'zaro imkon darajasida isloq qilishimiz kerak. Boshqa oyati karimada Alloh subhanahu va taolo والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر dedi. Mu'minlar va mu'mina ayollar ba'zilari ba'zilariga do'stdirlar, validirlar. Mu'minlar, mu'minalar bular birodardirlar. Men mu'minman desam, dunyoni qaysi burchagiga borsam mu'min bilan do'stman. Uning millati, irqi, rangi, jinsidan qat'iy nazar u mening iymondosh do'stim, birodarim. Ichimizda hajga borgan, umraga borgan yoki shu arab diyorlariga, musulmon o'lkalariga sayohat qilgan odamlarning 99% bu hodisadan xabardor. Ya'ni Buxoriy o'lkasidamiz, Buxoriy yashagan, Buxoriy tug'ilgan diyordamiz. Borgan yurtlarimizda dastlab mustaqillik davrlarida yoki shu atroflarda qayerdansan deb so'ragan odamga O'zbekistondanman desangiz tanimagan odamlar. O'zbekiston nima u deyishgan, Pokiston deyishgan. Oxiridagi iston-kiston bilan O'zbekistonni tushunishmagan. E'tibor qaratishmagan. Lekin Buxoriyning yurtidanman desangiz ko'zi yashnab, o'rnidan qaytadan turib quchoqlab ko'rishgan. Hozir ham shunaqa qiladi. Nimaga? Buxoriy rahimahulloh qilgan ish islom tarixida boshqa odamga nasib qilmagan. Qur'oni Karim islom manbalari ichida eng sahih kitob hisoblansa,
Qur'oni Karimdan keyin Imom Buxoriyning sahih to'plamlari turadi. Imom Buxoriy rahimahulloh umrlarini, hayotlarini, moli davlatlarini sarf qilib, piyoda cho'li biyobonlarni kezib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislarini qidirib, izlab topib, to'plab sahih to'plamlarini yig'dilar. Dunyoda qaysi burchakka borib musulmon odamga Buxoriy desangiz, sizni quchoqlab qaytadan ko'rishadi. Buxoriy avlodi deydi. Havas bilan tikiladi. Endi Buxoriyni shu qadar obro', shu qadar e'tiborini ko'zimiz ko'rib turibdi. Endi Buxoriy rahimahulloh yiqqan hadislarni aytgan zot qanaqa ekan, buni ko'rib olavering. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning so'zlarini to'plaganlar xolos. Ba'zilar hozir Buxoriyni yaxshi tanimasa ekan, nima derkan? Buxoriy ilhom bilan asar yozgan derkan. Buxoriyni kitobi asar ilhom bilan to'qiladigan badiiy kitob emas-ki. Imom Buxoriyning sahih to'plamlari islom tarixida va boshqa millatlarning tarixida akademik, ilmiy ma'noda, rijol ilmi, odamlarning kimligini o'rganish ma'nosida eng yuksak kitoblardan hisoblanadi. Imom Buxoriyning boshqa kitoblari ham bor. Tarixul Kabir degan kitoblari bor. Shaxslar haqida, tarixdagi o'tgan shaxslarni gapini olib bo'ladimi, yo'qmi? Rostgo'ymi, yolg'onchimi? Kazzobmi yoki qanaqa odam bu? Qachon musulmon bo'lgan? Kimning o'g'li, kim bilan ko'rishgan? Mana bu narsalar bilan shug'ullangan. Bu narsalarni bugun katta-katta akademiklar, katta-katta ilm egalari jamoa bo'lib olib, lajna bo'lib olib, 20-ta 30-ta odam institutda o'tirib qila olmaydi bu ishni. Buxoriy buni yakka o'zi qilib yurib qilgan. Alloh taolo u kishiga nasib qilgan. Shu zotning qoni aylanyapti ichimizda. Biz o'sha zotlarga munosib bo'lish uchun Qur'oni Karim, hadisi shariflardagi buyruqlarga, ko'rsatmalarga amal qilishimiz kerak. Ijtimoiy ma'noda oramizdagi Buxoriyning avlodlari bo'lgan aka-uka birodarlarimizni chetga surmasligimiz kerak. Ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan zotlarga yordam berishimiz kerak. Bu ma'noda puldor, boy odamlarning zimmasiga ikki qat mas'uliyat yuklanadi. Har doim ta'kidlashimiz kerak. Mol, dunyo, rizq inson o'zining harakati bilan topmaydi. Harakat nimagadir sabab bo'lishi mumkin, uni Alloh beradi. Va mol dunyoni berayotganda boylikka ega bo'layotgan odamlarni Alloh yaxshi ko'rganligi uchun boylik bermaydi. Imtihonni ikki barobar qaytadan so'rayman deyish uchun bergan bo'ladi. Boylar ko'zimizni ochishimiz kerak. Topgan pulingiz bu sizning pulingiz emas. Har bir tijinidan so'ralasiz. Har bir chaqasidan so'ralasiz. Isrof uchun sarflangan har bir so'mdan so'ralasiz. Oilangizda, mahallangizda ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan kambag'al odamlar turib, siz u boylik pulingiz bilan maishat qilib yurgan bo'lsangiz, qiyomatda so'ralasiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sahih hadislarda aytdilarki, bir mu'min odam, bir inson o'zi qorni to'q bo'lsa-yu, qo'shnisi och uxlayotgan bo'lsa, shuni bilsa bu odam mu'min emas dedilar. Iymon sifatini undan nafi qildilar. Imkoniyatingiz bo'lib turibdi, qorningiz to'qmi, qo'shnidan xabar olishimiz kerak. Bu moddiy ma'nosini aytyapman. Bu ma'noning mazmuni kengroq. Kengroq narsalarni talab qiladi shariat. Biz oramizda qobiliyatli yoshlarimiz bor. O'qiy olmayapti. Kontrakt pullarini to'la olmayapti. Undan yaxshi tabib chiqadi. Undan yaxshi injener chiqadi. Undan yaxshi qori, yaxshi ilmli odam chiqadi. O'qishga imkoniyati yo'q. Shu o'qimasdan shu millatning ichida isrof bo'layotgan bo'lsa, shu pulni topolmayotganligi uchun ilm olib, millatga, xalqqa xizmat qila olmayotgan bo'lsa, boylarimiz javobgar. Ular shuni qidirib topib, shu pulini yaxshi yo'lga, millatning kelajagining rivoji uchun sarflamayotganligi uchun javobgar bo'ladi. Bu mas'uliyatni biz yetkazib qo'yishimiz kerak. Shu joyda bir haqiqatni, odamlar ichida ko'p tarqab qolgan maqol bor. Bu maqollar tarixdan,
İslam düşüncesi de doğru hesaplansa da onun talqinini noto'g'ri qilib yurgan odamlarning fikrini to'g'rilab qo'yishimiz kerak. Nima deyishadi? Sandan harakat, mandan barakat degan. O'shaning uchun men pul topishim kerak deb o'z mas'uliyatlarini his qilmasdan, Alloh buyurgan ibodatlarni qilmasdan faqat pul topishga harakat qilayotgan odamlar maqolni noto'g'ri talqin qilayotgan odamlar. Sandan harakat, mandan barakat degan maqol rizqqa, pulga, boylikka, dunyoga aytilmagan. Maqol to'g'ri, lekin buning nima uchun aytilganligi bizning oramizdagi talqinda noto'g'ri talqin qilinadi. Agar sandan harakat, mandan barakat degan maqol boylikka aytilgani rost bo'lganda edi, hamma qoidaga tushish kerak edi. Milliarderni bolasi tug'ilganda schyotida milliard puli bor. U tug'ilgan bola nima harakat qildi? Nima qildi? Hech narsa qilgani yo'q. U tug'ildi faqat. Tug'ilganda ham o'zi buyurtma bilan falonchining onasidan, pistonchining dadasidan tug'ilayin degani yo'q. O'zi Allohning qadari bilan tug'ildi. Tug'ilganda millioner bo'lib tug'ildi. Maqol tushmayapti-yu. Ertalab sahar tongdan chiqib mardikor bozorida eng og'ir ishni zimmasiga olib kechgacha xizmat qiladigan yigitlar bor. Halol rizq topaman deb harakat qiladigan. Lekin kasasi oqarmaydi. Harakat qilyapti yubi. Nimaga maqol to'g'ri kelmayapti? Demak bu maqol asli to'g'ri boylikka atalmagan bu. Boylik va ma min dabbatin fil ardi illa alallohi rizquha. Yer yuzida o'rmalagan jonzot borki uning rizqining zimmasi mening zimmamda deyapti Alloh taolo. Men kafilman deyapti. Tirikmizmi, rizqimiz bor. Maqol qatdan kelgan. Maqol ham oyatdan kelgan. Alladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Bizning yo'limizda harakat qilganlarni biz o'zimiz yo'limizga hidoyat qilamiz deydi Alloh taolo. O'zbekcha ma'nosi harakat qilganlarga biz barakot beramiz deyapti Alloh taolo. Lekin u barakot, u harakat nimagadan iborat? Qaysi ma'noni aytsak to'g'ri bo'ladi desa, ulamolarimiz buni ilmga, taqvoga, ibodatga harakat qilsang Alloh seni barakotingni beradi deydi. Qur'oni Karim Arab diyoriga nozil bo'ldi. Makka-i Mukarramada, Madina-i Munavvarada nozil bo'ldi. Arablar u vahiyni qabul qilib oldi. Lekin bizning millatimizdan bo'lgan Imom Buxoriy harakat qilib arablarning ustoziga aylandi. Harakat qilganligi uchun Alloh bu zotga barakot berdi. Ibodatda ham biz harakat qilmasak, turib intilmasak o'zimizdan o'zimiz ibodatli odam bo'lib qolmaymiz. Ilmga, taqvoga, millat uchun xizmatga harakat qilsangiz Alloh barakot beradi. Qobiliyatingiz bor, bir ishni qila olasiz, indamay o'tiraversangiz u ishni qila olmaysiz. Alloh o'sha ishda sizga barakot bermaydi. Mana bu maqolning asl ma'nosi bu. Mana shundan kelib chiqsak, sandan harakat, mandan barakat degan gapda men molu dunyoni o'zim harakat qilib topdim degan yolg'on gap bilan odamlar g'ururga ketib qolmaydi. O'zim topdim pulni degan odamda g'urur bor. O'zim topdim, o'zim ishlataman deydi u. Yo'q, siz pulni o'zingiz topganingiz yo'q. Alloh berdi sizga uni. Alloh bergani sizni sinash uchun berdi. Dunyoning qadri Allohning nazdida chumolining pashshaning qanoticha qadrli bo'lganda edi, kofirga bir tomchi suv bermasdi Alloh taolo. Dunyoda eng boy odamlar 90% g'ayridinlar. Alloh taolo ularni yaxshi ko'rganligidan bermaydi boylikni, imtihonini ko'paytirish uchun beradi. Shuni yaxshi bilishimiz kerak. Qo'limizga pul tushdimi? Zakotga qodirmizmi? Imkoniyatimiz bormi? Xalqni, millatni, yurtni kelajagini o'ylashimiz kerak. So'ralamiz. Isrof qilib to'ylarida haddan oshib isrofgarchilik qilib, pulimiz ko'payib ketsa, hali Antaliya, hali Dubai, hali Malayziya qilib yurganlar Xuda behudaga qo'ni qo'shningizda ijtimoiy himoyaga muhtojlardan so'ralasiz. Bu xabarni yetkazganimizdan keyin endi uzr yo'q. Qo'lingizda pulingiz bormi? U pul Allohniki.
qirqdan birini berasiz kambag'alga. Qolganidan so'ralasiz, nimaga ishlatding deyiladi. Boylik shunday bir narsaki, halol bo'lsa hisob bor. Harom bo'lsa azob bor. Halol bo'lsa behisob kirilmaydi, halol bo'lsa qattan topding degan so'roq bor. Harom bo'lsa so'roqsiz azob bor. Ijtimoiyga muhtoj bo'lgan, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan, kambag'al bo'lgan, uyini qurolmayotgan, tomini yopolmayotgan, elektr energiyasini qarzini to'lolmayotgan, mahallasida yo'l, bino, ko'prik, suv masalalarida muammoga uchrayotganlarga biz o'zimiz ijtimoiy ma'noda yordam berishimiz kerak. Qo'limizdan kelganini. Shariat la yukallifullohu nafsan illa us'aha. Inson ko'tara olmaydigan, qila olmaydigan narsani shariat undan talab qilmaydi. Shariat talab qiladigan narsa biz qila oladigan narsani talab qiladi. Demak, bundan nima kelib chiqadi? Qila oladigan narsamizning chegarasini belgilab olishimiz kerak va uni qilishimiz kerak. Meni qo'limdan nima keladi? Oddiy bir daraxt ekish keladi. Ekishim kerak daraxtni. Uni qo'lidan nima keladi? Masjidni supurish keladi. Kelib masjidni supurib qo'yish kerak. Nargini qo'lidan nima keladi? Ko'chaga yo'l asfalt qila oladi u. Puli bor, imkoniyati bor. Uni qilish kerak. U o'shandan, bu bundan, bu mandan so'raladi. Har kimning mas'uliyati o'zidan so'raladi. Eng katta muammo o'zimiz qilishimiz kerak bo'lgan ishlarni esdan chiqarib, birovlarga sen buni qilishing kerak edi, uni qilishing kerak edi deb tanqid qilib yuramiz. Ayniqsa ahli ilmlarga, imomlarga, ulamolarga o'rgatamiz, aql o'rgatamiz. Mana buni gapirishingiz kerak edi, uni gapirmayapsiz, mana buni so'ylashingiz kerak edi. Agar o'sha o'rgatayotgan odamning saviyasida bo'lganda edi, ahli ilm bo'lmas edi u odam. Ahli ilmligi o'sha johildan ko'ra biroz boshqacharoq yo'nalishda bo'lganligi uchun ahli ilm bo'lgan bular. Hozir hammada shunaqa vaziyat. Mulla bo'lgan. Shar'iy nuqtai nazardan menimcha shaxsiy fikrimcha deb gapiraveradi. Shariat u o'yinchoq emas-ki. Shar'iy bilimlar shunday jiddiy ilmiy tadqiqotni talab qiladiki, uning uchun 10 yil yetmaydi. 15-20 yil bir ilmning orqasidan astoydil tushsangiz, keyin sal xulosa beradigan saviyaga chiqiladi. Bir yil o'qimasdan, yarim yil ilm kitob ko'rmasdan, ikkita kassetani eshitib, to'tta YouTube'da bir narsani ko'rib ahli ilmni qilayotganlar bu ummatning ichida zalolatga, firqaga, ko'p narsalarda musulmonlarga zararga ishlayapti. Bu narsalarga biz e'tibor berishimiz kerak. Demak, mas'uliyatimizni to'g'ri ma'noda belgilab, uni amalga oshirishimiz lozim bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadis sharifda aytadilarki, "As-sa'i 'alal armilati, as-sa'i 'alal armalati wal masakin kal mujahidi fi sabilillah wa kal ladzi yasumu an-nahara wa yaqumu al-layl." Beva bechoralar, miskin kambag'allarning dardi tashvishi bilan yurgan odam, mahallamizda beva bor, shunga ikkita non olib kirib berayin, mahallamizda miskin odam bor, buning holidan xabar olib qo'yay, mahallamizda bir bemor bechora odam bor, bunga bir nima yordam kerak ekan deb oldiga kirib qo'yay degan odam xuddi Alloh yo'lida joni yu molini tikib jihod qilayotgan mujohidga o'xshaydi. Va yana kechasi bilan tahajjud namoz o'qib, kunduzi bilan roza tutib yurgan odamga o'xshaydi. Buxoriyning sahih to'plamlarida keltirilyapti bu hadis. Odamlar jihod deganda faqat qo'liga qurol olib jang qilib odam o'ldirishni tushunadi. Yo'q. Bir miskinning holidan xabar olish mujohid maqomini berar ekan. Bir kambag'alning holidan xabar olib, nima kamchiliging bor deb hol ahvol so'rash mujohidlik ekan. Bu narsalar
hadisi şeriflerde bayan kılınıyordu. Bu menin ya ki kimindir İmam Domla'nın yapamaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin yapıları. Sahihliğinde şubhe yok bulgen İmam Buhari rivayet kılgen hadis. Bu narsalardan faydalarını kalışımız gerek. Keçesi bilen tahaccüd o çıkışlık kanaka meşakkat, meşakkat. Kündüzü bilen roza tutup yürüyüşlük kanaka meşakkat, meşakkat. Huddu şunun sevabı bir miskinden hal ahval soruşka teyinleştirilmeyordu. Bu ilim. İlimi var adam, bir narsani yaxshi tushunib, asıl mohiyatiga yetgan odam ozgina amal bilan juda katta savobga erishadi. Johil odam o'zini qiynab, kechasi bilan tahajjud o'qiyapman, kunduzi bilan roza tutyapman deb qiynaydi o'zini. Olim odam qo'shnisini miskinning holidan xabar olib, uning ibodatidan ko'ra ustun savobga ega bo'ladi. Bu narsalarga ahamiyat qaratishimiz kerak. İmam Müslim rivayet kılgan hadislerden biri de Nebi sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar: "Men da'a ila huden kana lahu min al-ajri mislu ujuri man tabi'ahu la yanqusu zalika min ujurihim shay'a wa man da'a ila dalalatin kana alayhi min al-ithmi mislu athami man tabi'ahu la yanqusu zalika min athamihim shay'a." Sadaqa Rasulullah. Kim bir insanını doğru yolga çakırsa, bir adam doğru yolga ketiyordu. Onu doğru yolga yollese, bu hem hikmet talep kıladı, hem ilim talep kıladı, hem bunu gayret, teşebbüs, şicaat talep kıladı, mesuliyet talep kıladı. Uşa insanın doğru yolga kirişliğine sebep bulsa, uşanın hidayetine ergeşkellerinin acrı kemaytırılmazdan halki birinci çakırgan adam geyen birledi. Kim bir kişini natoğru yolge çakırsa, zalaletke, buzuklukke çakırsa, uşange kim ergeşse, ularının günahları kemaytırılmazdan birinci çakırılgenge ham birledi. Bu ciddi bizni o'ylantiradigan hadislardan. İnsanlar mana bu hadislarning ma'nosiga ko'ra hidoyat nima, zalolat nima bilib qo'yishimiz kerak. To'g'ri yo'lga chaqirayotgan ahli ilm ulamolarimizga ergashib, biz ajr mukofotga sazovor bo'lishimiz kerak. To'g'ri yo'lni o'zining siyosiy maqsadlari yo'liga ishlatayotgan odamlarni turli o'zaro adovatga, nafratga, musulmonlarga nisbatan qatlga da'vat qilayotgan zalolatdagi odamlarni ham bilib qo'yishimiz kerak. Zalolatning ham hidoyatning ham ma'nosi keng, lekin men dolzarb mavzuni aytibman. Bugungi kundagi dolzarb mavzu. Odamlar ijtimoiy tarmoqlarda hozir bemalol dunyoning xohlagan joyiga chiqib informatsiya olishga imkoniyati bor. Kimning gapini eshityapsiz? Uning oqibatida nimalarga olib kelyapti? Farosat bilan, aql bilan, ilm bilan bu narsalarni tahlil qila olishimiz kerak. Kimning avlodlarimiz buni esdan chiqarmasligimiz kerak. Bizning mamlakat, bizning yurt, bizning millatdan chiqqan ajdodlarimizning shonini bulg'aydigan ish qilmasligimiz kerak. Islom hech bir joyda buzg'unchilikka, qatlga, jinoyatga yo'l bermaydi. Mana bu narsalarni biz albatta ajratib olishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zinga qilingan suhbatlarimizni barchalarimizga o'zi foydali, manfaatli qilsin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning hidoyatlariga ergashib, dunyo va oxiratda Allohning roziligini topishligimizda o'zi najot bersin. Ba'zi e'lonlar duo umidida bo'lgan kishi birodarlarimiz bor va ba'zi e'lonlarimiz bor. Endi bu e'lonlar boshqa ilovalarni imom domlamizdan iltimos qilamiz. Bular yakunlab beradilar. Bugungi suhbat uchun aytilgan gaplarda
haqiqatlar, to'g'ri gaplar Allohning hidoyatidan, agar xato, noto'g'ri gaplar gapirib qo'ygan bo'lsak o'zimizni nafsimizdan, ajratgan vaqtinglar uchun Alloh subhanahu va taolo o'zini mukofotlar bersin. Aytgan gapimizga avvalo o'zimizni amal qilishimizga tavfiq, hidoyat bersin va boshqalarni ham bunga ergashib, yaxshilikda, hamkorlikda, birgalikda dinimizga amal qilib borib, yurtimiz, mamlakatimizning rivoji uchun hissa qo'shib borishimizda Alloh subhanahu va taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.